Birinchi prezidentimiz Islom Karimovni qancha e'zozlasak, xalqimizga, yoshlarimizga ma'naviyat yetkazgan bo'lamiz. Bugun 30-yanvar, O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning tavallud kuni. Hozir hayot bo'lganlarda 84 yoshni qarshi olardilar. Oxiratlari obod bo'lsin. Tatyana Karimova Islom Karimov qabrini ziyorat qildi. Xotira haftaligi doirasida Tatyana Karimova Samarqand shahrida bo'lib, birinchi prezidentimiz Islom Karimov qabrini ziyorat qildi. Marhumning haqqiga Qur'on tilovat etildi. Shuningdek, davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev ham 30-yanvar kuni birinchi prezidentimiz Islom Karimov haykali poyiga gulchambar qo'ydi. Qur'on oyatlari o'qilib duo qilindi. O'z ajdodlari fidoilarini e'zozlagan xalq hamisha hurmatga sazovor. Afsuski, tariximizda millat yetakchilarining tirikligida ulug'lanib, dunyodan o'tgandan keyin qoralangan holatlari ham bo'lgan. Bu ko'p jihatdan keyingi avlodlarning vijdoni va mardligiga bog'liq deyiladi. Quyida siz eshitayotgan tarona marhum Islom Karimovning to'ng'ish qizi Gulnora Karimova tomonidan kuylangan. Mehribonim bir olamsiz bu dunyoda men suyangan bir odamsiz yana bir bor sochim mayda qoring ota baxtimizga doim sog' bo'ling ota yana bir bor sochim mayda qoring otam baxtimizga doim sog' bo'ling ota aytmasam ham sezib turar qalbim dardi siz bor uchun urib turar yarim qalbim yuksalaman har deganda jigar bandim yana bir bor sochim mayda qoring otam mehribonim baxtimga sog' bo'ling otam istasangiz o'g'ilni o'rnin bosay bir lahzalik shodligizga jonim osay kechirdingiz hatto ota gunoh qilsak yana bir bor sochim mayda qoring ota baxtimizga doimo sog' bo'ling ota yana bir bor sochim mayda qoring ota baxtimizga doimo sog' bo'ling ota baxtimizga doimo sog' bo'ling ota 3W